Rossiya Dnipropetrovskning Krivoy Rog shahriga yana Iron dronlarini tashladi. Shuningdek, Ukraina tomoni rus qo'shinlari so'nggi 24 soat ichida Bakhmut va uning atrofiga qariyb 80 marta hujum qildi demoqda. Ayni paytda Bloomberg nashri Bakhmut atrofida jang qilayotgan Prigojinning Wagner xususiy harbiy shirkati Ukrainadan ketishi mumkinligi haqida yozmoqda. Urushning 394 kuniga oid tafsilotlar bilan men Barnon var. Assalomu alaykum. Rossiya qo'shinlari so'nggi 24 soat ichida Bakhmut va uning atrofidagi hududlarga 79 marta hujum qilgan. Ukraina armiyasining quruqlikdagi qo'shinlari qo'mondoni general Aleksandr Sirskiy ruslar Bakhmutdagi hujumlarga zo'r berib, holdan toya boshladi. Ukraina qo'shinlari tez orada bundan foydalanadi deb ta'kidladi. Rossiya aksar hujumlarini hanuz Bakhmut shahriga qaratgan, shuningdek, Zaporojye va Kherson viloyatlarining bir qismida ham janglar davom etayotgani xabar qilinmoqda. Urush sharoitida tomonlar berayotgan bu ma'lumotlarni mustaqil manbalardan tez tasdiqlash imkonsiz bo'lib qolmoqda. Что будет после взятия Бахмута? Wagner xususiy harbiy shirkati asoschisi Yevgeniy Prigojin o'z yollanma askarlarining Ukrainadagi urushda ishtirokini to'xtatib, e'tiborni yana Afrikaga qaratishi mumkin. Bu haqda o'z manbalariga tayangan holda Bloomberg nashri xabar bermoqda. Agentlik suhbatdoshlariga ko'ra, Rossiya yuqori martabali harbiylari va siyosatchilari Prigojin timsolida tobora kuchayib borayotgan xatarni ko'rishmoqda. Xususiy harbiy shirkat asoschisi hozirda Ukraina jangohlarida o'q-dori yetishmayotganiga duch kelgan. Qolaversa, unga Rossiya qamoqxonalarida mahkumlar yollash taqiqlab qo'yilgani sababli Wagner saflari siraklashib qolgan haqida ham ma'lumotlar bor. Bloomberg manbalari Bakhmut qamali cho'zilib ketgani manzarasida harbiy boshliqlar Wagner xususiy harbiy shirkatining jangovar samaradorligiga doir o'z shubhalarini prezident Vladimir Putinga yetkazishganini aytmoqda. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy Yevropani qurol yetkazib berishni ko'paytirish hamda tezlashtirishga, shu bilan bir qatorda Rossiyaga qarshi qo'shimcha sanksiyalar joriy etishga chaqirdi. Zelenskiyning fikricha, aks holda urush yillarga cho'zilishi mumkin. Sanksiya treba rozhirivati. Жодного навіть натяку на затягування санкційних рішень бути не може і тим більше не може бути. Санкціяларни кенгайтириш керек. Бу бойича қарорларни кечиктириб болмайди. Санкціяларни озиқ-овқат хавфсизлигини баҳона қилиб сусайтирмаслик керек. Кучли санкціялар бу хавфсизлик дегани. Санкціяларни сусайтириш эса янги инқирозга олиб келади. Agar hamkorligimizda kechikish yoki to'xtarishlar bo'lmasa hamda sa'y harakatlarimizni faqat Ukraina g'alabasiga yo'naltirsak, shu yil g'alaba qozonamiz. Vaqt ziq, nafaqat oylar va haftalar, balki bir kun ham ahamiyatli. Birgalikda qancha tezroq harakat qilsak, shuncha ko'p hayotni saqlab qolamiz. Чим швидше ми з вами спільно діємо, тим більше життів врятуємо. Zelenskiy shuningdek Yevropa ittifoqini Ukrainaga a'zolikka berish jarayonini tezlashtirishga chaqirib, Ukrainaga harbiy yordamni oshirish talabini yana bir bor eslatdi. Agar Yevropa ikkilansa, yovuzlik yana kuch to'plab, uzoq yillik urushga tayyorlanishi mumkin. Bunga yo'l qo'ymaslik sizning qo'lingizda, dedi Vladimir Zelenskiy. Slovakiya Ukrainaga va'da qilgan samolyotlardan dastlabki 4 ta MiG-29 ni yetkazib berdi. Qolgan samolyotlar ham yaqin haftalarda yuborilishi aytildi. Bu haqda Slovakiya Mudofa vazirligi xabar bermoqda. NATO a'zosi Slovakiya o'tgan hafta Ukrainaga samolyotlarni yetkazib berishini e'lon qilgan edi. Slovakiya umumiy hisobda Ukrainaga sovet davrida ishlab chiqarilgan 13 ta qiruvchi samolyot berishga va'da bergan. Yevropa ittifoqi yetakchilari esa Ukrainaga ko'proq yordam berish masalasini BMT bosh kotibi Antonio Guterres bilan muhokama qildi. Muzokarada global oziq-ovqat xavfsizligi, Rossiyaga qarshi sanksiyalar, shuningdek, Kiyevga ko'proq artilleriya snaryadlarini yetkazib berish masalalari tilga olindi. Yevropa ittifoqi ijrochi direktori Yevrokomissiya prezidenti Ursula von der Leyen Rossiyaning joriy sanksiyalarni chetlashga urinishi yangi sanksiyalarga sabab bo'lishini urg'uladi. It is a horrible reminder of the dark. Ukrainada sodir bo'layotgan voqealar, bolalarning deportatsiya qilinishi tariximizning eng qorong'i, dahshatli sahifalari sifatida muhrlanadi. Bu urush jinoyati. Biz bugun 16200 nafar bola deportatsiya qilinganidan xabardormiz. Hozirgacha faqat 300 nafar bola ortga qaytgan. Bu jinoiy harakatlar to'laligicha xalqaro jinoyat sudining hibsga olish orderlarini chiqar ishiga asos bo'ladi. The arrest warrants issued by the ICC.
AQSh Rossiya qishloq xo'jaligi mahsulotlari eksportiga hech qanday cheklovlar yo'qligini bildirgan holda Moskvaning don kelishuvini uzaytirishdan oldin G'arb sanksiyalarini yumshatish talabini inobatga olmadi. Yevropa ittifoqi ichida Moskva ittifoqchisi Belarusga qarshi taklif qilingan yangi sanksiyalar bo'yicha yakdillik bo'lmadi. Litva Yevropa orqali o'g'itlar tranzitiga ruxsat beruvchi imtiyozlarga qarshi chiqdi, bu esa Afrikada oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlashni qiyinlashtirishi mumkin. Yevropa ittifoqi yetakchilari tashqi ishlar vazirlari kelgusi yil davomida Ukrainaga 1 million dona artilleriya snaryadini yuborishga kelishib oldi. AQSh prezidenti Joe Biden Kanadaga 2 kunlik tashrif bilan bordi. Biden Kanada bosh vaziri Justin Trudeau bilan migratsiya, Ukrainaga yordam, xavfsizlik va energiya masalalarini muhokama qilishi kutilmoqda. Joe Biden va AQSh birinchi xonimi Jill Biden Rideau kottejida Trudeau va uning rafiqasi bilan uchrashdi. Reutersga ko'ra, uchrashuv arafasida AQSh va Kanada migrantlarining quruqlik chegarasi orqali noqonuniy kirib kelishini to'xtatish borasida kelishuv erishilgan. Bundan sal avval AQSh davlat kotibi Anthony Blinken Kongress a'zolariga Ukrainaga ajratilishi ma'qullangan milliardlab dollarlik yordam joriy yilning katta qismiga yetishini aytdi. Kongress o'tgan yil dekabr oyida Ukrainaga 45 milliard dollarlik favqulodda yordam paketi to'g'risidagi qonun loyihasini qabul qilgan edi. Blinken vakillar palatasiga davlat xarajatlari to'g'risida hisobot berarkan, qachon qo'shimcha mablag'ga ehtiyoj tug'ilishiga aniqlik kiritmadi, biroq hozirgacha ajratilgan yordam yilning asosiy qismiga yetadi dedi. Hisob palatasi yig'ilishida AQSh davlat departamentining 2024-yilga mo'ljallangan byudjet loyihasi ko'rib chiqildi. Mazkur byudjet loyihasida xarajatlar joriy yilga nisbatan 11%ga oshgan. Qozog'iston 1-apreldan 3-chi mamlakatlarga reeksport qilish uchun keltiriladigan tovarlarni onlayn tartibda kuzatish tizimini ishga tushiradi. Bu haqda yuqori martabali mulozimlarga tayangan holda Financial Times nashri xabar qilmoqda. Biz ikkilamchi sanksiyalar bilan bog'liq barcha xavf-xatarni tushunamiz. Shu bois ham barcha hamkorlar bilan o'zaro savdo aloqalarimizni diqqat bilan kuzatyapmiz degan nashr suhbatdoshlaridan biri. Uning aytishicha, Qozog'iston reeksportdan bo'lajak xavflarni kamaytirish ustida muntazam ishlamoqda. Financial Times nashri havola bergan Qozog'iston Milliy statistika byurosi ma'lumotlariga ko'ra, 2022-yilda Qozog'istondan Rossiyaga tovarlar eksport qilish hajmi 25%ga ko'paygan. AQSh va Yevroittifoq Qozog'istonni sanksiyalarni chetlab o'tishda Rossiyaga ko'maklashayotganlikda gumon qilmoqda. Qozog'iston hukumati Rossiyaga g'arb sanksiyalarga chap berishda yordamlashmasligini bir necha marta ta'kidlagan. Avvalroq Bloomberg agentligi yuqori martabali yevropalik diplomatga tayangan holda Rossiya harbiy sanoati uchun juda zarur ayrim tovarlar, xususan mikrochiplarni chet eldan Qozog'iston orqali keltirayotgani haqida yozgan edi. AQSh davlat kotibi Anthony Blinken mart oyi boshlarida Qozog'istonga borganida sanksiyalar Rossiyaga qo'shni mamlakatlarga qanday ta'sir etayotganini Qo'shma Shtatlar diqqat bilan kuzatayotganini alohida ta'kidlagan, shuningdek Qozoq shirkatlarini Rossiya biznesi bilan har qanday aloqalardan voz kechishga chaqirgan edi. Qozog'iston tashqi ishlar vazirligi rahbariyati esa bunga javoban ikki mamlakat o'rtasidagi savdo jarayonlarini boshqarish nihoyatda qiyinligini tan olgan. Eurostat qaydlariga ko'ra, sanksiyalar joriy etilgandan so'ng 2022-yilning mart-noyabr oylarida Yevropadan Rossiyaga eksport 2021-yilning shu davriga qiyosan 47%ga kamayib, 36,3 milliard evroni tashkil etgan. Biroq ayni chog'da Yevropa tovarlarining Rossiyaga qo'shni bo'lmish Belarus, Armaniston, Qozog'iston, Gruziya, O'zbekiston va Qirg'izistonga eksporti xuddi shu davrda 48%ga o'sib, pul qiymatida 20 milliard evroni tashkil qilgan. Rossiyada Barnaul garnizoni harbiy sudi Ukrainaga urushga jo'natishlardan qo'rqib, Qozog'istonga qochgan federal qo'riqlash xizmati mayori Mikhail Jilinni 6,5 yilga ozodlikdan mahrum qildi. Ma'lum bo'lishicha, o'tgan yil sentyabrda Jilin o'z rahbariyati uni go'yoki Donbassga xizmat safariga jo'natmoqchi ekanidan xabar topadi. Safarbarlik e'lon qilingandan so'ng u 27 sentyabrda avvaliga xotini va bolalarini qonuniy yo'llar bilan Qozog'istonga jo'natadi, o'zi esa Rossiya chegarachilari qo'lga olishidan qo'rqib, o'rmonlar orqali yuradi va Qozog'iston chegarachilari tomonidan qo'lga olinadi. Endilikda uni sud 6,5 yilga qamashga qaror qildi. O'tgan yilning sentyabrda Rossiyada harbiy qismlar yoki xizmatni o'tash joylarini o'z boshimchalik bilan tark etganlik uchun jazo choralari kuchaytirilgan. O'shandan beri qisman safarbarlik bo'yicha harbiy xizmatdan bo'yin tovlagan va Ukraina hududida harbiy harakatlarda qatnashishdan bosh tortgan rossiyalik harbiy xizmatchilarga nisbatan yuzlab jinoyat ishi ochildi. Bu ishlar yuzasidan hozirgacha 10 lab hukm o'qildi.
17 nafar Ukrayna bolası anneksiya qilingan Qrimdan Ukrainaga qaytarildi. Ular ishg'ol etilgan hududlardan yozgi oromgohlarga deb olib ketilgan va yarim yil Qrimda qolib ketgan. Bolalarning aytishicha Qrimda ularni Rossiya gimnini kuylashga majbur qilishgan. Yonlaridan topilgan sariq ko'k bayroqni yoqib yuborishgan. Ukrainani qo'llab-quvvatlashni yashirmagan o'quvchilarni esa kaltaklashgan. Bolalarning so'zlariga ko'ra, oromgohda ularga matematika, rus tili va ingliz tilidan dars o'tishgan. Har doimda ularga Rossiya gimnini sadolar ostida badan tarbiya qildirishgan. Там одна девочка был украинский флаг в комнате. Bir qiz xonasida Ukraina bayrog'ini yashirincha saqlardi. Xavfsizlik bo'yicha boshliq Astaxov degan uni topib oldi va tashqarida hammamizni yig'ib ko'z oldimizda yoqdi. Mamlakatingiz qanday yonishini tomosha qilinglar dedi. Har kuni bizga Ukraina bu terrorchilar yurti. Ular odamlarni, bolalarni o'ldirishyapti. Sizlar Ukrainaga kerak emassizlar deya quloğimizga quyishardi. Ukraina это террористы, они убивают людей, детей. Вы Украине не нужны. Ukraina tarafidaman deb aytgan bolani kaltaklashardi. Qachon kim so'ramasin, men Rossiyani qo'llab-quvvatlayman deb javob berish kerak edi deya qo'shimcha qiladi. Bolalarni qaytarishda ota-onalarga Save Ukraine fondi yordam berdi. Then they told them, it was evacuation. Bolalarga sizlarni evakuatsiya qilyapmiz, hayotingizni qutqarib qoldik deyishgan. Ota-onalar oromgohga qo'ng'iroq qila boshlaganida esa, istasangiz kelib bolangizni olib keting deganlar. Chunki buning imkoni yo'qligini, hech kim front chizig'idan o'ta olmasligini bilganlar. Faqat bitta yo'li bor edi. Polsha, Belarus va Rossiya orqali Qrimga borish. Qariyb 5000 kilometr bir tarafga. Xalqaro jinoyat sudining qarori butun dunyoga mujda bo'ldi. Putin jinoyatchi. Uning qilgan ishi harbiy jinoyat. Bu evakuatsiya emas. Bu deportatsiya. Это военное преступление. Это не эвакуация, это депортация. Bugungi anashular Ukraina, O'zbekiston va dunyoda sodir bo'layotgan boshqa muhim voqealarni ozodlik bilan birga kuzating. Xayr, omon bo'ling. O'zbekistondagi asl voqelikka oid so'nggi xabarlar. Eksklyuziv yangiliklarni senzurasiz, hech qanday to'siqlarsiz o'qisa, ko'rsa, tinglasa bo'ladigan mobil ilovangiz bormi? Ozodlikda shunday ilova bor. App Store va Google Play'da. Ozodlik radiosi deb qidiring va hoziroq yuklab oling.